Ein Bosland. Ho. Büyük ajdatlarımız tarihi zararlıktan malum ki Büyük İpek yolu şarahası cahileşken mintaqa bo'lganligi uchun hamma xalqlardagi madani, ma'rifi, ma'rifi narsalarga e'tibor bilan qaralgan. Shuning uchun yozuvlarga ayniqsa jiddiy e'tibor bilan qarab, san'at darajasida yondashilgan. Shu arab yozuvi, Qur'on yo arab demaymiz, Qur'on yozuvi shakli asosida ajdodlarimiz mana shu zinatli alifboni tashkil qilgan. Buni birinchi muallifi vallohu a'lam Bahouddin Naqshband deyiladi. Bahouddin Naqshband hazratlari Qur'on harflaridan naqsh kashf qilib, masalan ustuvoshlarida ham, biz masalan kiyim kechaklarda, hatto ziynatlarda, masjidlardagi mana shu naqshin bezaklarda tasbihlar, madrasalarda ilmi ma'rifatga chorlovchi hikmatlar, maqbaralarda duoi tilovatga chorlovchi hikmat so'zlarni naqsh qilib bergan. Shuni ajdodlarimiz an'anasiga ko'ra mana shu yerda naqshin alibbo deb endi nomladik. Buni xatti zuhruf iborasi bilan jur'at qildik. Ya'ni xatti zuhrufi habibi desa bo'ladi bu yerda. Habibulloh Solih al-Buxoriy kashf qildi deyildi. Mana bu yerda alif bitta nuqta b, ikki nuqta t, f, hamza, tanvin tashdidlari bilan. Mana bu jim, h, x, do, zol, r, z, sin, shin, sot, zot, itqizga, ayn, g'ayn, f, qof ikkita nuqtasi bor. Mana kafni qarang, qanoti bor. Mana lom qanotsiz. Mim mana ko'rinib turibdi. Nun, vav, ha, lam, alif, ya. Bugungi kunda xuddi shu alifbo bilan yozilgan mana shu naqshiga e'tibor bersangiz, Qur'oni Karim iborasi yozilgan. Qur'oni Karim iborasi mana bu yerda. Mana bu qof ikkita nuqtachasi bilan. Mana bu ro. Mana yerda hamza, undan keyin alif. Qur'o, mana bu sunun. Qur'on. Mana bu kof, katta kof. Mana qarang. Davomi r. Mana yerda ikkita nuqta, yo. Mana bu mim. Qur'oni Karim iborasini inikosini berishlik bilan mana shu ziynat paydo bo'ldi. Men Madina Munavvara Mushaf Sharif markaziga taqdim qilgan fikrlarim bor edi. Vaqt kelib e'tiborga olinsa kerak. Chunki Qur'oni Karim bugungi kunda islom olamida hamma ziynatlar berdi. Hatto Qur'oni Karim kitob ziynatlarida ham quruq naqsh, naqshlar quruq bezak. Men taqdim qilgan maqolalarim bor. Qator-qator ziynat va hikmat uyg'unligini topmoq lozim. Garmoniya krasoti i mudris. Ornamenti, chayxani dojni atlitsatsa va mayxani iboralari bilan katta minbarlarda gapirganimda qarsa chalishgan. Chunki bu ajdodlarimizdan yetib kelgan yetuk madaniyatli, metin qal'ali, jangovar askar yurtlarga ketyapsizlar, ey sahoba ikromlar. Odob axloq bu tarzda bo'ladi, u tarzda deb gapirib o'tirmalaring. O'zlari karomat qilib buni qadriga yetadi degan bashoratlar bor Umar roziyallohu anhuni so'zlari. U ali Muhammad Hamidullohni Vasiyat tarixi islomiy kitobida mana shu ibora bor. U yozishmalari Umar roziyallohu anhu vaqtida, Abu Bakr siddiq vaqtida yozma kitoblar Iskandariya kutubxonasida saqlanadi. Demoqchimanki, buyuk ajdodlarimizda har bir chizgiga e'tibor bilan qarash. Bugungi kunda mana ayniqsa istiqboliyat sharofati tufayli barcha ijod ahliga imkoniyatli eshik keng ochildi. Ayniqsa ajdodlarimizdan bugungi kungacha yetib kelgan naqshlar hammasi yozuv ekanligini mana biz shogirdlarga o'rgatyapmiz. Hozir mana bu ham anaqa qilinganmi? Mana bu. Mana shu bu yerda mana bu so'z yozilgan. Mana. Dorus Safo Madinatul Mustafa. Mana bu yerda yarmisiga shu gap yozilgan. Masalan, dol, alif, r. Dor mana bu as-safo, u tepada Madina, mana Madinatu, mana al-Mustafa. Dor-safo Madinatul Mustafa. Ranglarni boshqacha bersa yana ham yaxshiroq ko'rinadi. O'sha naqsh uslubi bor-ku, bizning masjidlarda qo'llanyaptimi hozir texnologiya o'sha? Hozirgi kunda faqatgina bugungi imkoniyatlar bergan eshiklar, masalan, hozirgi kunda Manor masjidi
yoki mana ayniqsa ko'kcha Shayx Zayniddin jomi masjididan ichki oyatu hadislarda atrofidagi bezak naqshlarimiz, peshtoqlardagi yozuvlar subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim. Surah Fatiha, Surah Baqaraning ibtidosidagi katta lavha turibdi. Mehrob tarafda. Uni atrofida vatan aziz, muqaddas zamin iborasi bilan naqsh bilan berilgan. Hatto oyatlarning burchagidagi tumorchak bor. Tumorchakka shunday qarasangiz, Qur'oni Karim degan so'z yozilgan. Kishilar buni naqsh deydi. Aslida naqshlar o'qilish kerak. Naqshni vazifasi ham zinat, ko'zni quvontiruvchi, ham ma'naviyat, hikmat, uyg'unligini topilsa, mana buni naqsh desa bo'ladi. Bugungi davr talabi shu deb o'ylayman. Rahmat.